Ha, nimaga baqirasan? Yana kechasi internet kirding, telefonimdan o'chib qolibdi-yu. Boshimga uramanmi sening telefoningni? O'zimniki bor-u. Bir gap bo'lsa darrov Ravshan. Voy. Ey, meni ham telefonim o'chib qolibdi-yu. Davron! Nima? Namchi baqirasan? Nima deyverasan? Ey, sen ne baqirasan? Sen nima baqirasan? Sen gap. Turishini qara. Yana kirding. Internetga. Kim kiradi boshqa? Ey, menga qara. Yarim kechasi men paynatni qayerdan topaman? Aytgin. Ha, bu qarzam olib bo'lmayapti-ku. Qayoqqa olasan qarzni, men olib bo'lganman. Ha, yaramas. Ey, qizishma, qizishma. Asabiylashma, asabiylashma. Urushmalaring, ey. Jahl qilma menga. Ikkinchi telefon tegma, tushundingmi?